بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصمنا يشير رحمة الله عليه badul amoliy manzumalari asosida o'tayotgan aqoid darslarimizni davom ettiramiz muallif alayhi rohmatulloh taa aytadilarmuqallidning iymoni qilichning temiri kabi yorqin dalillar bilan qabul ekanligi isbotlangandir qilichning bu yerda tig'i emas bilamiz qilichning temiri ko'zni qamashtiradigan yaltilaydigan bir narsa bo'ladi xuddi shunga o'xshab hammaga ko'rinadigan ko'zni qamashtiradigan darajadagi kuchli bo'lgan dalillar bilan ulamolar tomonidan qabul ekanligi maqbul ekanligi aytilgan deyaptilar usmoniy rusmonbaytdan ko'rinyaptiki inshaalloh bugungi darsimizda taqlidiy imom masalasini ko'rib chiqamiz avvalo muqallid nima degani shuni bilib olishimiz kerak bo'ladi muqallid so'zi qollad yuqollidu so'zidan kelib chiqqan arabchadan o'zbekchaga tarjima qilganda bo'yniga osib oldi ergashdi taqlid qildi degan ma'nolarni anglatadi muqallid so'zi o'sha fe'lning ismi foilidir ya'ni o'sha ishni bajaruvchi kishidir yani, taqlid qiluvchi ergashuvchi o'zi ergashgan kishining gapini bo'yniga osib oluvchi degan ma'nolarni anglatadi ulamolar istilohlarida esa muqallid degani al ahzu بقول غير معصوم صلى الله عليه وسلم بلا دليل معصوم بلجان فعنبر عليه الصلاة والسلام دَنْ boshqa kishining gapini dalilsiz olishga unga dalilsiz ergashishga muqallid deyiladi ya'ni payg'ambar alayhissalotu emas u kishidan boshqa kishilarni gapini dalilsiz qabul qiladi bir kishi bir narsaga da'vat qiladigan bo'lsa o'sha narsaga u, u kishidan dalil so'ramasdan ergashadi payg'ambar alayhissalotu vassalomni gaplarining o'zi dalil hisoblangani uchun u kishidan boshqaning gapi deb aytilyapti الله اختار الكريم كان معتلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطيع الرسول فقد أطاع الله kim payg'ambarga ergashgan bo'lsa va taqiq ollohga ergashdi deb aytadi demak shunga ko'ra alloh taolo bizni yaratgan zot bizga qanday yashashimiz kerak ekanligini belgilab bergan zot bu narsani bizga payg'ambar alayhisalotu vassalom orqali yetkazgan demak u kishining gaplarini dalilsiz olishimiz kerak rasululloh bir narsani aytgan paytlarida u kishidan dalil so'rashga haqqimiz yo'q rasululloh aytdilarmi rasulullohning etdilərmi? so'zlarining o'zi dalildir rasululloh sallallohu alayhi vassallam havodan olib gapirmydilar faqatgina alloh şey taolo u kishga aytgan gap gapiradilar alloh taolo qur'oni karimda aytadiki aytadikideyd ya'ni u zot payg'ambar alayhissalotu vassalom muhammad sollallohu -all alayhi vasallam havodan olib gapirmaydilar o'zlaridan bir narsani to'qib aytmaydilar ushi gapirgan gaplarining aytgan so'zlarining hammasi vahiy hisoblanadi demak payg'ambar alayhisalotu vassalom din alloh taoloni dinini bizga yetkazyaptilarmi u kishidan dalil so'rashga haqqimiz yo'q u kishining gaplarining o'zi dalil bo'laveradi endi u kishidan boshqa kishidanchi aytgan gapining isbotini so'rashga haqqimiz bor ekan e, bir gapni aytadigan bo'lsa undan dalil so'rashga isbot so'rashga haqqimiz bor ekan bugun o'rganadigan masalamiz misol masala uchun bir kishi kelib bir musulmon kelib boshqa bir kishini islomga da'vat qildi musulmonb da'vat qildi hop narigi kishi ikkinchi kishi da'vat qilinayotgan kishi hech qanday dalil so'ramasdan faqatgina mana shu birinchi musulmon shaxs aytgani uchungina musulmon bo'ldi ya'ni nima dedi la illaha illalloh muhammadu rasululloh dedi bunga dalil so'rab o'tirmadi san xudo bor deyapsan qanaqa xudo bor qanaqa u xudo o'zi qayerdan olib aytyapsan bu gaplarni degan hech narsa degan gaplarni hech narsa aytmadi faqatgina nima dedi e, u aytgani uchun la illaha illalloh muhammadu rasululloh deb musulmon bo'ldi boshqa hech qanday sabab yo'q dalil so'ramadi biz bugun o'rganadigan masala mana shu kishi mana shu kishini iymoni qabul bo'ladimi mana shu muqallid kishining taqlid qilayotgan kishining iymoni qabul bo'ladimi yoki yo'qmi muqallidni ulamolarimiz ikkiga bo'ladilar birinchisi jozim muqallid ikkinchisi g'oyru jozim muqallid jozim muqallid degani bir kishi kelib uni e, islomga da'vat qildi u musulmonligini dalil so'ramasdan qabul qildi endi ertaga kelib o'sha birinchi da'vat qilgan kishi men seni kecha da'vat qilgan narsamdan qaytdim man o'zim musulmon emasman deb e, gapidan qaytadigan bo'lsa e, mana bu ikkinchi da'vat qilingan shaxs e, uni gapini birinchi kishining gapi bilan musulmon bo'lgan kishi qaytmaydigan bo'lsa islom e'tiqodidan garchi dalili bo'lmasa ham qaytmaydigan bo'lsa mana bu jozun muqallid deyiladi endi gapidan qaytadigan bo'lsa birinchi shaxs islomdan qaytgani sababidan a e, ertasi kuni keldiyu men musulmon emasman sani kecha da'vat qilgan narsamni o'zim endi e'tiqod qilmayman degan paytda san o'zing aytayotgan gapga ishonmasang man ham ishonmayman deb qaytadigan bo'lsa o'sha e'tiqoddan qaytadigan bo'lsa unga g'oyri jozim muqallid deyiladi demak birinchisi da'vat qilgan shaxs qaytsa ham qaytmaydigan bo'lsa jozim muqallid agar qaytadigan bo'lsachi g'oyr jozim muqallid deyiladi biz bugungi masalada birinchi toifa haqida gaplash ya'ni da'vat qilgan shaxs qaytadigan bo'lsa ham ikkinchi kishi qaytmaydigan bo'lsa jozim muqallid bo'ladi dedik biz bugun jozim muqallid haqida gaplashamiz ikkinchi toifa zotan musulmon emas u kishining e, iymoni qabul emas chunki u birinchi shaxs qaytishi bilan qaytib ketyapti u musulmon emas biz bu haqda gaplashmaymiz biz bugun birinchi toifa haqida gaplashamiz inshaalloh. jozim muqallidning iymoni ahli sunna aval jamoa ulamolarining aksarlari jumhurlari tomonidan iymoni qabul ekanligi aytilgandir chunki ahli sulnaval jamoada iymon degan paytda iymon nima deb savol berilgan paytda iymon iqrorun bil lisani va tasdiqun bil qalb deyiladi ya'ni qalb bilan tasdiqlab til bilan iqror bo'lishga iymon deyiladi o'sha kishiga musulmon deyiladi endi u dalil biladimi dalil bilmaydimi ahamiyatsiz a u qalbi bilan tasdiqlaydigan bo'lsa va tili bilan iymon kalimasini shahodat kalimasini aytadigan bo'lsa biz o'sha kishiga musulmon deb aytamiz shunga ko'ra u dalil biladimi yoki dalil bilmaydimi ya'ni uning ilmi islom haqida ilmi bo'ladimi yoki ilmi bo'lmaydimi bu ahamiyatsiz u olloh subhanva taoloni dinini qalbi bilan tasdiqladimi bir kishi xudo bor degan paytda unga dalil so'ramasdan ergashdimi demak u nima bo'ldi alloh taoloning borligini qalbi bilan xudo bor iloh bor degan narsani qalbi bilan tasdiqladi va shu narsani tiliga oshkor qilib shahodat kalimasini aytdi la illaha illalloh muhammadu rasululloh dedi demak mana shunga ko'ra biz haligi kishini musulmon deb aytamiz unga islom arkonlari joriy bo'ladi musulmonlar unga qiz berib qiz oladi musulmonlar qabristoniga ko'miladi u kishi Xo'p, bu bilan u gunohkor bo'ladimi yo'qmi ulamolarimiz aytadilar-ki, uning iymoni to'g'ri sahih hisoblansa ham u dalilni tark qilgani uchun xudo bor payg'ambar bor degan gaplarga aqliy dalillarni tark qilgani uchun gunohkor bo'ladi bu fe'li sababli osiy musulmon hisoblanadi lekin do'zaxda abadiy qolmaydi Xo'p, gunoh alloh taolo agar kechirmaydigan bo'lsa shafoatchilar shafoat qilmaydigan bo'lib do'zaxga tushadigan bo'lsa do'zaxda azobini olib yana inshaalloh jannatga kiritiladi deydilar demak muqallid degan kishining iymoni ulamolar nazdida qabul hisoblanadi jumhur ahli sunnaa jamoa ulamolarining jumhurlari nazdida maqbul qabul hisoblanadi va bu bilan u musulmon hisoblanib osiy bo'ladi dalilni tark qilgani uchun alloh taoloni boru bo'r ekanligiga payg'ambar alayhissalot vassalomni haqiqiy payg'ambar ekanliklariga bo'lgan dalillarni tark qilgani uchun gunohkor osiy hisoblanadi kishi qachon muqallidlikdan chiqadi bir kishi muqallidlik darajasiga demak hech qanday dalili bo'lmaydigan bo'lsa o'sha kishi muqallid hisoblanadi alloh taoloni demak diniga ergashyapti u muqallid hisoblanadi qachon o'sha muqallidlikdan chiqadi qachonki alloh taoloni borligiga payg'ambar alayhissalotu vassalomni haqiqiy payg'ambar ekanliklariga ozgina dalili bormi arzimas dalili bormi o'ziga kifoya qiladigan dalili bormi demak u kishi o'sha paytda taqlidiy iymon darajasidan chiqib endi alloh taoloni dalil bilan taniydigan haqiqiy musulmon mukammal musulmonga aylanadi misol uchun men toshkentga ketishim kerak buxorodan toshkentga borishim kerak yo'ldan umuman xabarim yo'q toshkent qaysi tomonda ekanligi haqida umuman tasavvurim yo'q lekin toshkentga borishim kerak toshkentlik bir o'rtog'imni chaqirdim demak toshkentga bormoqchiman lekin yo'lni bilmayman sen menga yo'l ko'rsat dedim u ho'p dedi demak me, e, men do'stim o'zini mashinasida chiqadigan bo'ldi men o'zimni mashinamda chiqadigan bo'ldim do'stim oldimda ketyapti men orqasidan ketyapman toshkentni qaysi tomonda ekanligi haqida buxoroni g'arbidami sharqidami shimolidami janubidami umuman tasavvurim yo'q zarracha toshkentni qaysi tomonda ekanligi haqida dalilim yo'q lekin toshkentga bormoqchiman hop demak do'stim oldinda haydab ketyapti men uni orqasidan ketyapman do'stim o'ngga qaytsa men ham o'ngga qaytaman chapga qaytadigan bo'lsa men ham chapga qaytaman to'g'riga yursa men ham to'g'rida yuraman agar do'stim adashib qoladigan bo'lsa menda umuman uni adashganligi haqida ma'lumot bo'lmaydi men uni adashganini umuman bilmayman umuman ilm yo'q toshkentga borish haqida demak men mana shu davrda muqallidman hech qanday dalilsiz unga ergashib orqasidan ketaveryapman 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 yo'l yuryapmiz ancha yurdik lekin hech qanday tasavvurim yo'q hop yurayotgan paytimizda oldimizdan taxtada yozuv chiqdi toshkent mana shu yerda to'g'rida besh yuz kilometr yurganingdan keyin toshkent chiqadi deb demak belgi ko'rsatildi demak toshkent to'g'rida ekan besh yuz kilometr masofa yurish kerak ekan demak taxminan olti soatda borilarkan degan menda de ilm tasavvur hosil bo'ldi men mana shu paytni o'zida muqallidlikdan chiqqan bo'laman chunki menda toshkentni qaysi tomonda ekanligi haqida va taxminiy masofasi haqida ilm paydo bo'ldi a Ma, men mana shu yerda muqallidlik darajasidan chiqaman endi mobodo do'stim o'sha belgiga qaramasdan chap tomonga haydab ketadigan bo'lsa menda savol tug'iladi ha e, toshkent to'g'ri deb ko'rsatilgan do'stim lekin chap tomonga qaytib ketdi demak do'stim xato qilishi mumkin ekan degan savol tug'iladi va do'stimga telefon qilaman a to'g'rida strelka turibdi san chapga qaytib ketding to'g'ri emasmi toshkent ha degan savol tug'iladi menda javob beradi men seni yaqinroq yo'ldan olib boraman va hokazo degan javoblar berishi mumkin lekin menda savol tug'ildi a menda ilm paydo bo'ldi toshkentni qaysi tomonda ekanligi haqida demak men mana shu yerda muqallidlik mukallid, darajasidan chiqqan bo'laman endi shuni iymon masalasiga solishtiradigan bo'lsak hop bir kishi demak boshqa bir kishini gapi bilan musulmon bo'luvdi dalili yo'q edi lekin bir kun o'ylab qoldi osmonlar yerni kimdir ushlab turgan bo'lishi ku kecha va kunduzni kimdir aylantirib turgan bo'lishi kerakku meni kimdir yaratgan bo'lishi ku daraxt urug' edi urug' bo'ldi ko'chat boldi nohol bo'ldi katta bo'ldi meva berdi kichkinagina urug' katta olmaga aylandi demak shularni kimdir tadbirini qilib turgan bo'lishi kerakku o'sha zot yagona iloh olloh bo'lgan men ibodat qilayotgan zot deb Uh, kichkina dalil paydo bo'ldi unda ha uh, o'ylab shu narsani aqli bilan alloh taoloni mana shu kichkina dalil bilan o'zi iqno bo'lib tanidi demak mana shu yerda u odam muqarlidlik darajasidan chiqadi uning iymoni haqiqiy mukammal musulmonning iymoniga aylanadi demak biz bugungi darsimizda taqlidiy iymon masalasini ko'rib chiqdik xulosa qilib aytadigan bo'lsak jozim bo'lgan muqallid kishini ya'ni o'zi ergashgan kishi ergashgan e'tiqoddan qaytsa ham o'sha e'tiqodda sobit turadigan kishining iymoni qabul ekanini va e, jozim bo'lmagan muqallid ya'ni o'zi ergashgan kishi o'z e'tiqodidan qaytsa bu ham qaytib ketadigan Uh, kishining uh, iymoni qabul emasligini bildik va shuningdek kishi uh, kichkina mujmal dalil bilan uh, arzimas kichkina dalil bilan ham taqliddan taqlidiy iymon darajasidan mukammal musulmon darajasiga chiqishni o'rganib oldik ilaha illa antk assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu